Narigi mahallaga borib turinglar. Men Zumerman. Men millenialman. Assalomu alaykum. Men Zumerman va men telefonda gaplashishni juda ham yomon ko'raman. Kimdir telefon qilsa, umuman ko'tarmayman-da, o'sha Telegramdan kimligini bilaman. Men maydalashib o'tirganda shunday telefon qilib, shap-shap hammasini telefonda hal qilaman. Menga chiqmang. 3 minutlik голосовой yo'qman va sen unaqa narsani eshitmayman. Lutfi menga yozgan va shu qulay. Ammo maza qilib audio yuboraman. Nima kerak qo'limni og'ritib, barmoqlarimni og'ritib 15 minutlab gaplashish o'zi. Sapsa. Menga qanaqa kiyim udobniy bo'lsa, o'shani kiyaman. Xoh ochiq bo'lsin, xoh oversize bo'lsin, nimada menga yaxshi bo'lsa, o'shani kiyaman. Boqqa yebsan, menga bergan kiyimni kiyasan. Men ertalabdan kechgacha har kuni ishlamayman. Menda выгорание, stress, depressiya bo'lib ketadi. Sandan oldingilar ham ishlagan, san ham ishlaysan, sandan keyingilar ham pul kerak bo'lgandan keyin ishlaysan, oyog'ingni ragata qilib yotmasdan. Menda child free, ya'ni erga teganimda xohlagan paytim tug'aman. Kartoshka free dedimi? Agar to'ying kuni ertasi kuni ish qilib bo'lmagin, men san bitta doq qilib yuboraman. Menga siz hammaga kommentariyga hate yozasiz. Men yozaman, boshqalar yozmasin deb.